O'zbekistondagi AQSh elchixonasi 2024-yilning 10-iyun sanasidan e'tiboran yangi va mukammallashtirilgan viza suhbatini belgilash tizimini ishga tushirishini e'lon qildi. Unga ko'ra, yangi xizmat yordamida viza murojaatchilari viza bo'yicha ma'lumotga ega bo'lish, talab etilgan ma'muriy to'lovni amalga oshirish, viza bo'yicha suhbat sanasini belgilash hamda yetkazib berish xizmatidan foydalanish imkoniyatlariga ega bo'ladi. Yangi tartibga ko'ra, murojaatchilar har qanday talab etiladigan viza murojaati uchun ma'muriy to'lovni suhbat sanasini belgilashdan avval amalga oshiradilar. Yangi suhbat tizimi 10-iyundan e'tiboran elchixonaning tegishli veb-saytida 2-iyul va undan keyingi sanalardagi barcha noimmigratsion viza suhbatlari sanasini belgilash uchun faoliyat yurita boshlaydi. Yangi suhbat tizimi orqali suhbatsiz vizaga murojaat etish huquqiga ega fuqarolar yetkazib berish xizmati yordamida hujjatlarini konsullik bo'limiga topshirishlari hamda hujjatlarini belgilash tegishli bo'linmadan qabul qilib olishlari mumkin bo'ladi. AQSh davlat departamentining avvalgi suhbat tizimidan foydalangan holda iyun oyi uchun suhbat sanasini belgilagan viza murojaatchilari belgilangan sanada viza suhbatiga kelishlari va viza uchun to'lovni binoning ichida suhbatdan avval amalga oshirishlari kerak bo'ladi. Ma'lumot o'rnida ushbu jarayondagi yangilanishlar natijasida viza uchun ma'muriy to'lov miqdori o'zgarmaydi.